Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Toshkent tumani Kirov mahallasida joylashgan. Uyimizda 4 sotix, 6 ta xona va 1 ta holdan iborat. Hozir kiruvishdan boshlab bitta tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda kiruvish 2 ta mashinaga joy qilib qo'yilgan. Hovlimizdan ozgina bardakligiga e'tibor bermaysizlar. Uyimiz bugun uborkadan chiqqan. Bu binoimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Devorlarimiz bo'lsa shlaka blokdan ko'tarilgan va mana shunaqa chiroyli qilib uyimizning fasadi va devorlariga travertin sep qo'yilgan va uyimizning o'rtasida ozgina yeriyam bor, bu yerdan foydalanib zelenoy zona bassen yoki mashina uchun yana ham ko'proq joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana shunaqa chiroyli qilib archa va mevali daraxtlar ham ekib qo'yilgan. Hovlimizdagi bo'lsa mana shunaqa chiroyli qilib burchatkalar ham qilib chiqilgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya hamma sharoitlar bor va uyimizga kirib ketishimizda chap tomonda podvalimiz joylashgan. Bitta xonamizani, ya'ni oshxonamizni tegi podvaldan iborat va podvalimizda dux kontrni kotelimiz joylashgan. Uyimizga kirganda bu yerda hol joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek a'lo darajada yerlar remont qilib qo'yilgan. Hamma abolarimiz sifatli mush abolar yopishtirilgan va mana shunaqa ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglardan foydalanilgan va bu holimizga mana shunaqa oyna o'rnatilgan. Bu oynani bilasizlar, katta xonani effektini beradi va uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bu yerda ovqat tayyorlab va bu yerda oila davrasida ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Televizorga kabel va rezetka ham qo'yib ketilgan va bu xonamizni oynasi hovlimizga qaragan. Uyimizni pol qismiga e'tibor bersangiz, shunaqa chiroyli qilib tarketdan qilib qo'yilgan va uyimizni isitish uchun faqat birinchi qavatimizni o'zida 100% cho'pli pol qilingan, qolgan xonalari hammasida radiator o'rnatilgan. Ve bu yerda zal joylashgan. Ve bu zalimizda orqa hovliga ham chiqib ketsa bo'ladi. Bu yerda mana shunaqa orqa hovlimiz joylashgan. Ozgina yeri ham bor. Bu yoni ham zelenoy zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Tayyor archalari ham ekilgan. Ve bu tomonga bassen yoki lekin kuxna qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Agar bassen qilingan taqdirda mana shu joyga lekin kuxna qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Uyimizda bemalol 2 ta oila yashasa bo'ladi. Bu yerdan ikkinchi qavatga ham chiqib ketsa bo'ladi, lekin ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga hozir qolgan xonalarni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda zinaning tagidan unumli foydalanib kladovka qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerda birinchi qavat общий sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari mana shunaqa chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Ve bu yerda bitta spanyamiz joylashgan. Bu spanyamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Hozir ikkinchi qavatdagi xonalarni ham ko'rsatib o'taman. İkinci qavatga chiqishimiz bilan bu yerda kichkina koridorimiz joylashgan. İkinci qavatimizning ham xonalari razdenli bitta koridor orqali kiriladi va mana shunaqa katta xonani effektini beradigan oyna ikkinchi qavatga ham qo'yilgan. Bu yerda ham bitta spanyamiz joylashgan. Bu xonamizning ham oynasi orqa hovliga qaragan. Bu yerda ham bitta spanyamiz joylashgan va barcha xonalarimizga mana shunaqa sifatli shpondan yasalgan eshiklar ham o'rnatib ketilgan. Bu yerda ikkinchi qavat общий sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga ham sifatli kafellar yopishtirib ketilgan. Ve bu yerda bitta spanyamiz joylashgan. Ve bu xonamizni o'zini balkoni ham bor. Mana shunaqa kichkina balkoni joylashgan. Kofe ichadigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi va manzarani tomosha qilib o'tirsanglar ham bo'ladi. Bu uyimiz yaqinda qurilgan, hali hech kim yashamagan. Ve bu yerda ham bitta spanyamiz joylashgan. Juda ham fazli xonadon, hammamizga nasib qilsa, bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib, mahallamizni ham bitta ko'rsatib o'taman.
Bu yerda tashqaridan ham bitta video uyimizga kirib ketishimizda bo'lsa, mana shunaqa zelenoy zonaga mo'ljallangan ikkita chetda tayyor archalarni ham ko'rishingiz mumkin. Mahallamiz ham juda ham fayzli va eng asosiysi juda ham tinch mahalla. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.